Salom dostlar, Vigetta kanalga hoş gelibsiz. Bugün men sizlarga Telegram tarmoqdagi eng foydali top 5 ta botlarni ko'rsatib va ulardan qanday foydalanishni o'rgataman. Ulardan misol, xohlagan so'zingizni sticker qiluvchi bot yoki do'stingiz orqali online o'yin o'ynasa bo'ladigan bot. Videoni boshlashimizdan oldin sizlarga Telegram kanalimga o'tib, obuna bo'lishingizni so'rab qolaman. Kanal manzilini video opisaniyasidan topishingiz mumkin. Qani bo'lmasam boshladik do'stlar. Demak, birinchi botimiz Big Text Bot deb nomlanadi. Botga kiramiz va start buyrug'ini beramiz. Va biz bu bot orqali so'zlarimizni stikerga aylantirishimiz mumkin bo'ladi. Sticker qilish uchun biz avval yozadigan joyga bot manzilini yozamiz. Ya'ni Big Text Bot va davomidan biz sticker qilmoqchi bo'lgan so'zimizni yozamiz. Misol uchun salom. Mana chiqdi, ustiga bosamiz va stickerimiz tayyor. Yana bir marta sinab ko'ramiz. Bu safar Vigetta deb yozamiz. Mana yozdik, bu ham tayyor. Bot juda ham tezkorlikda ishlayapti. Ikkinchi botimiz Text Magic Bot deb nomlanadi. Botga start buyrug'ini beramiz. Bu bot orqali biz o'zimizning ismimizni yoki nickname'imizni chiroyli shriftlar orqali yozishimiz mumkin bo'ladi. Bu botdan ham birinchi bot kabi foydalanamiz. Ya'ni birinchi bot manzilini yozib, keyin o'zimizning ismimizni yozamiz. Misol uchun men Vigetta deb yozaman va mana bu yerdan xohlaganimizni tanlab va uni copyright qilib profilimizga qo'yishimiz mumkin bo'ladi. 3-chi botimiz XOX bot deb nomlanadi. Ushbu bot orqali biz o'sha hamma bilgan XOX o'yinini o'ynashimiz mumkin bo'ladi. Bu bot orqali biz bot orqali ham o'ynashimiz mumkin, ya'ni bir o'zimiz yoki bo'lmasam do'stimiz orqali ham o'ynashimiz mumkin bo'ladi. Do'stimiz bilan o'ynash uchun do'stim bilan o'ynashga bosib, do'stimizning ichkasini tanlaymiz va yuboramiz. Hozir sizlarga o'ynab ko'rsatamiz. Va mana ko'rib turganingizdek hozir teng bo'ldik. Xuddi shu tarzda o'ynashingiz mumkin bo'ladi. 4-chi botimiz lug'at bot deb nomlanadi. Bu bot orqali biz so'zlarni tarjima qilishimiz mumkin bo'ladi. Hozir biz sizlarga tarjima qilib ko'rsatamiz. Misol uchun o'zbek tilidan ingliz tiliga. Endi birorta o'zbekcha so'z yozishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun salom. Mana yozdik va tarjima qilib berdi. Xuddi shu tarzda ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Va nihoyat 5-chi botimiz APKDL bot deb nomlanadi. Bu bot orqali biz Play Marketdagi xohlagan o'yin va programmalarimizni yuklab olishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun biz bu yerga Telegram deb yozamiz. Mana bu yerdan esa birinchisini tanlaymiz. Mana bu yerda esa telefonimizning versiyasiga qarab versiyasini tanlab olamiz. Misol uchun 2.0 versiya va pastdagi download tugmasi orqali biz yuklab olamiz. Mana bu yerda programma haqida ma'lumot berilgan, ya'ni programmaning razmeri, oxirgi marta qachon yangilangani, versiyasi va shunga o'xshash ma'lumotlar. Va mana aka bizga programmani tashlab berdi. Yuklab olib bemalol ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Bugungi videomiz shulardan iborat edi do'stlar. Videoni foydali deb hisoblasangiz, videoga like bosing va kommentariyada xohlagan izoh qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, chao.